Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ishqibozlari. Sport olami kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlarga sport olamidagi tezkor yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyevning jangi bo'yicha gonorar taqsimoti ma'lum. Promotorlik savdosi muddatdan oldin o'tkaziladi. Do'stlar, agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni like bilan baholab o'ting. Biz esa videoyimizni boshladik. Avval xabar berib o'tganimizdek, IBF Murodjon Ahmadaliyevning navbatdagi jangi bo'yicha Filippinlik majburiy da'vogar Marlon Tapalesga qarshi jang bo'yicha buyruq bergandi. Tashkilot tomonlarga kelishuvga erishish uchun 2-fevralga qadar muhlat bergandi. Biroq Tapalesning jamoasi ushbu aksionni muddatdan oldin o'tkazish uchun taklif bilan chiqdi. Albatta, o'z navbatida IBF buni qanoatlantirdi va aksion 18-yanvar kuni o'tkazilishini e'lon qildi. IBF qoidalarga ko'ra g'olib bo'lishni istagan tomon kamida 25 ming dollar pul taklif qilishi lozim. Savdolar shartiga ko'ra Ahmadaliyevning jamoasi gonorarning 65%ini oladi, Tapales esa 35%ga ega bo'ladi. Murodjon Ahmadaliyevning avvalgi jangini Matchroom Boxing kompaniyasi 525 555 AQSh dollari evaziga sotib olgandi. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz. Ahmadaliyev Daniel Romanni mag'lub etib, IBF va WBA kamarlarini qo'lga kiritgandi. Shundan so'ng u 2021 yilning aprel oyida Ryosuke Iwasani, noyabrda esa Jose Velasquezni mag'lubiyatga uchratib, kamarlarini himoya qildi. Do'stlar, bizni sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizni like bilan baholab o'ting. Biz esa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.